o'g'ilga zor xotin-da, a? Tap-tayyor o'g'illik bo'lmoqchi. Agar qizini har bitta sochi tilladan bo'lsa ham, men u qizga uylanmayman. Nahot shunday tashlab ketaversa. Nima qilsam ekan? Kirsammi? Kirmasammi? Ana buni oldim. Qaninam rahmatli pishiradigandek qilib. Kechga kelib maza qilib yeymiz. Xudo xohlasa. Gapingizda jon bor. Siqilmay obi aka. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. O'tingizga rahmat. Alloh dadamlarni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Sen menga tegma. Men senga tegmayman deng. Hada. Xo'p, mayli, omad. Agar men institutda kafedrada ishlayotgan bo'lsam, shu joyga loyiqligim uchun ishlayapman. Sabr qilsang to'lgan bo'lsa, bilganingni qil. Keyin men sizga hech qachon qasrlarni va'da qilmaganman. Uy joyimni ko'rib tekkansiz. Hammasi yaxshi bo'ladi, bolajonim. Rahmat aytaman. O'zingiz kelishib ish qilinglar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Nima? Siz endi oyim ruxsat berdi deb ko'ch-qo'rg'oningizni yig'ishtirib ketyapsizmi? Nima? Men o'zim uchun nimadir so'rayapmanmi? Ko'nikib yurgandim-ku. Ko'rib turibsiz. Kundan-kunga ahvolim og'irlashib ketyapti. Meni hech o'ylaysizmi? 80% ayollar shu sharoitda yashashyapti. G'ing demay homilador bo'lishyapti. Miq etmay tug'ishyapti. Bo'lmasa. O'sha 80%dan bittasiga uylana qoling. Men sharoiti bo'la turib, o'zini qolaversa, tug'ilajak farzandini xatarga qo'yadi ekan. Ahmoqmasman. Nima? Bu bilan nima demoqchisiz? Bizni ahmoqqa chiqaryapsizmi? A? Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Siz qanaqa tushunsiz shuni? O'zingiz shu gapni yaxshi ko'rasiz-ku. Bilaman, bu sizning ishingiz emas. Oyingiz bilan opangiz bahonaning borida eringni olib, o'sha eski sovuq uydan chiqib, do'nga ko'chib o't deb quloqingizga quyishyapti, to'g'rimi? Oybek, nuqul oyingiz, opangiz deysiz. Kesa taqlatlar charchadi. Yaxshi. Ko'zingizga ko'rmay oymiki keta qolay. Har bir gapni egirlikka olasiz. Bunaqada munosabatimiz tobora yomonlashaveradi. Ketkiz kelayotgan bo'lsa, to'rt tomoningiz qibla.
dersingiz ertaroq tugasa ayting, o'zim olib kelaman. Chivaling o'zingizga kelasiz. Yo'q. Men uni o'sha la'nati erkin bilan birga ko'rdim. O'sha bilan ko'rdim. Ikkalasi 2-chi qavatdan birga tushib kelishayotgan ekan. Birga ish deysanmi? Bu erkin deganlari Shamolday bo'lib qayerdan yetib keldi? Kel demasa, ikkalasining o'rtasida bir nima bo'lmaganda, uchib kelarmidi? Meni ahmoq qilib laqillatgan. Laqillatgan bular. 3 oy o'tar o'tmasdan tomoshamni ko'rmoqchi. Oybek. Men sizni irodali yigitligingizni yaxshi bilaman. Siz har doim menga har jihatdan o'rnak bo'lgansiz. Siz juft halolingizga ishonishingiz kerak. Oydin juda pokiza ayol. Men uni xiyonat qilmasligiga ishonaman. O'sha yigit unga ergashib kelgan bo'lsa, ularni oshiq-moshiq deyish kerak emas. O'sha erkin deganlari ham olam ekan. Balki ish yuzasidan uni oldiga kelgandir. Balki oydindan boshqasi o'sha ishni epla olmas. Darro yomonlikka yo'ymang-da. Men u bilan ajrashaman. Senga uylanaman, Lola. Sen mendan hech narsa talab qilmaysan. Mehringni berasan. O'rniga hech narsa talab qilmaysan. Oydin uchun esa er-xotin teng huquqli. Unga mehr bersam, gina mehr beradi. Oybek. Bu umr savdosi. Bor baraka desa, bo'ladigan bozor emas bu. Qani. Meni ko'zlarimga qara. Oydinni sevmayman. Uni butunlay unutdim. Uni hech qachon eslamayman. U kim bilan bo'lsa ham menga alam qilmaydi deng-chi. Men oydinni. Men. Men. Men uni. Ana ko'rdingizmi? Hatto kayfingiz borligida ham men uni unutdim deya olmaysiz. Lekin men uni. Men uni erkin bilan. Qani. Boshingizni ko'taring. Bilingki, sevgan inson o'z muhabbatini himoya qiladi. Muhabbat bu qo'rg'on. O'z sevgingiz bilan uni shunday mahkam o'rangki, bu qo'rg'onga boshqa hech kim yaqinlasha olmasin. Ko'taring boshingiz. Sizda shunday ishq yo'qmi? Bor albatta.
Sen. Sen. Cesaretli ayolsan. Men. Men shunchaki. Sevgan ayolman. Oybek. Nima qilmoqchisan? Ajrashasanmi? Ha. Bo'lam. Unday qilma. Mayli, men roziman. Onasinikida tursin. Faqat ajrashmanglar. Iltimos, bolajonim. Oyi. Axir. Bo'lam. Men sizlarni la'nati urush tufayli yolg'iz o'zim katta qildim. Ota degan so'zni gapira olmadilaring. Ota mehriga to'ymadinglar. Endi shu arzimagan sababni deb farzandingni otasiz qoldirmoqchimisan? Agar shu ishni qiladigan bo'lsang, bolam. Men sendan rozi emasman. O'rtoq Qodirov. Avvalgi gal ajrashish haqidagi arizangizni ko'rib chiqib, sizlarga 3 oy muhlat bergan edik. Chunki ajralishingiz uchun hech qanday asos ko'rmagan edik. Fe'l atvorimiz to'g'ri kelmay qoldi degan gap oilani buzilishiga hech qanday sabab bo'la olmaydi. Ikkovlaring ham olim odam ekansizlar. Sizlar aslida har jihatdan hammaga o'rnak bo'lishlaring kerak. Xo'sh. Men o'zim otasiz o'sganman. Dadam rahmatlidan qora xat kelgan paytlarida oyim mana shunaqa mung'ayib o'tirardilar. Dadamniki urush olib ketdi. Taqdirga tan bermaslikka ilojimiz yo'q. Men nega hali tug'ilmagan bolamizni ota mehridan mosuva qilyapman? Shu qadar shafqatsizmanmi men? Tug'ilajak farzandimda nima gunoh? Oydin chunga arziydigan bir yomonlik qildimi? Aslo. U bor yo'g'i. Salgina durustroq sharoit so'radi xolos. O'rtoq Qodirov, nega jimsiz? Sizdan savolga javob kutyapman. Biz ajrashmaymiz. Ajrashmoqchi ham emasmiz. O'rtoq sudya. Bu endi boshqa gap. Singlim, siz nima deysiz? Biz kelishib oldik. Rafiqam Oydin ham rozi. Shunchaki biz qiziqqonlik qilibmiz. Uzr. Sizlarni ham ovora qildik. Qani edi? Hamma ajrashishga ariza berganlarning ishi shunday yakun topsa. Bundan keyin bir-birlaringni tushunib yashaysizlar deb ishonaman. Rahmat. Ekologik muammolarni hal qilish masalasi Amerika Qo'shma Shtatlarida birinchi bo'lib boshlandi. Demak, birinchi qonun qabul qilindi. Atrof muhitni muhofaza qilish bo'yicha. Keyin Yevropa mamlakatlarida, Yaponiyada va keyinroq borib birinchi
Ekologiya vazirligi tashkil qilindi. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sharifjonni mumkinmi? Sharifjon, marhamat. Chiqing. Va shu vaqtdan boshlab tinchlik ustoz. Sharifjon, onang qo'ng'iroq qildilar. Ey, suyunchi ber. Farzandli bo'libsan, ota bo'libsan. Yo'g'e, rostdanmi? Yugur tug'ir xonaga. Hali dars bor-ku. Qanaqa dars? Yugursang-chi, o'zim aytib qo'yaman. Rahmat ustoz. Bora fa. Shoshib qolib, gul olishga ham ulgura olmadim. Hechqisi yo'q. Qiz dedingizmi? Nimaga qiz? Ismi nima? Nega qizligini xudodan so'raysiz? Ismini o'zingiz qo'yasiz-da. To'g'ri. Bo'laqali kutib turibdi. Bunaqa paytda ayolning ko'ziga yerdan boshqa hech kim ko'rinmaydi. O'z ahvoli qalay? Yaxshi. Biroq hozir mumkin emas, vrachlar urushadi deyshadi. Suyunchini chiroyli qilib bersangiz, darrov kirish eshigi ochiladi. Suyunchi tayyor. Bo'laqali. Yaxshi. Uzr. Kechirasiz. Hoy, sekinroq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kimga keldingiz? Oydir Qodirova. Tabriklayman, farzandli bo'ldingiz. Rahmat. Umri bilan bergan bo'lsin. Rahmat. Voy. 10 daqiqaga kirib chiqishingiz mumkin. Xo'p, rahmat. Arzim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qiynalmadingizmi? Xudoning o'zi kuch berar ekan. Chaqaloq kimga o'xshaydi? Kimga o'xshashini ko'rganingizda bilasiz. Juda qiziqyapman. Mumkinmi? Keling, keling Oybek Qodirovich. Marhamat. Domla. Siz bu gapni eshitsangiz, albatta chiday olmaysiz. Nima gap, tinchlikmi? Sirtqi bo'limdagi ba'zi talabalar umuman darsga kelmas ekan. Sessiyalarni faqat pul bilan yoparkan. Axir buni shunday qoldirib bo'lmaydi-ku. Oybekjon, ming olim bo'lsangiz ham, Moskvalarda o'qib dunyo kezgan bo'lsangiz ham, shu qiziqqonligingiz qolmayapti-da. Sal o'zingizni bosib oling. Nima? Poraxo'rlik qilsa qilaversin. Siz tinchgina darsingizni o'tib yuravering demoqchimisiz? Mana, yana qizishyapsiz. Hech kim sizga bunaqa demaydi. Lekin poraxo'r degan yorliqni hammaga yopishtirish kerak emas. Mana ayting, siz pora olasizmi? Men poradan ham, pora olganlardan ham hazar qilaman. Ha, yashang. Ko'rdingizmi? Siz pora olmaysiz. Men pora olmayman. Yana kimlardir pora olmaydi. Biz agar birlashsak katta kuch bo'lamiz. Chunki bu unaqa katta muammo emas. Vaqtida ildizini qirqmasa, shoxlab, butalab ketmasmikin? Oybekjon, siz bora bering. Biz bu masalani o'zimiz ichimizda hal qilamiz. Agar tashqariga chiqib ketsa, yana yomon otliq bo'lamiz. Boravering. Domla, kasallik yashirsang isitmasi oshkor qiladi. Bu oson tuzaladigan kasal emas. Boring dedim sizga. Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Boring. Mayli.
Oybek? Ye. Ustoz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yo'qlagan ekansan, tinchlikmi? Ha, marhamat, qani o'tiring. Rahmat. Xo'sh. Ha, uydagilar hammasi yaxshimi? Yaxshi. Hammasi joyida. Hammaligi sog'-salomat. Ha, ular sog'-salomat bo'lsa, nega bunaqa tashvishli ko'rinasan? Bilasizmi? Sizga bu haqda gapirishim to'g'rimi yo noto'g'rimi bilmadim. Lekin gapirmasam vijdonim qiynalyapti. Gapni boshladingmi? Gapir. Shu sirtqi bo'lim talabalarining juda ko'pchiligi umuman darsga kirishmas ekan. Xo'sh, domlalarga, hatto oddiy laborantlarga pul berib, sessiyani yopishar ekan. Bu gaplardan biroz xabarim bor. Bizga ham ketma-ket xatlar kelib tushyapti. Bu masalada o'zimni shug'ullanadigan bo'lib turibmiz. Agar siz shug'ullansangiz, bu masala albatta hal bo'ladi. Oybek, dunyoda shunday muammolar borki, uni hal qilaman deb urinishni o'zi aqlsizlik bo'ladi. Nima? Poraxo'rlikni yo'qotish shunchalik qiyinmi? Ehtimol qaysi bir sohada buni oldini olsa bo'lar. Lekin poraxo'rlik, pora... Ke, yaxshisi bu haqda tortishib o'tirmaylik. Taftishchilarni institutga chaqiraman. Bu masala ijobiy hal bo'ladigan umiddaman. Rahmat. Yaxshiyam, dunyoda birovni ko'nglidagi og'riqni his qiladigan sizdagi odamlar bor. Rahmat. Sog' bo'l. Rahmat. Qani. Mumkinmi? Kiring. Oybek Qodirovich, sizni... Rektor chaqiryaptimi? Qayerdan bildingiz? Men axir bashoratchiman-ku. Eshitmaganmidingiz? Yo'q, eshitmagan ekanman. Assalomu alaykum. Oybekjon, siz institut o'qituvchisi bo'lishni katta mansab deb o'ylabsiz shekilli. Mansab emas. Burch domla. Men sizga aytgan edim-ku, bu masalani o'zimiz ichimizda hal qilamiz deb. Vazirlikcha yetib boribdi. Bu sizning ishingiz bo'lsa kerak, tommassiz? Tommayman. Ertaga institutni yana komissiya bosadi. Qani? Kim kimdan pora olganini aytarmikin? O'zingiz buni ustozingizga qanday isbotlab berasiz? O'zingiz qazigan chohga o'zingiz tushmasangiz go'rgaydi. Birinchidan, men hech kimga go'r qaziganim yo'q. Hamma uchun jonim achiydi. O'sha poraxo'rlar uchun ham. Pora olayotganda nafsini so'ziga kirib xato qilayotganini tushunmaganiga achinaman. Nega tushunmaysiz, domla? Tushunaman. Hammasini tushuntirman. Lekin qanday isbotlaysiz? Domla, mana ko'rasiz. Shunday isbotlaymanki, o'sha 3 bahoga topshirgan talabani o'sha domlaga komissiyani ko'zini oldida imtihon topshirtiraman. Hamma balo shundaki, u imtihonni topshira olmaydi. Chunki imtihondan baho olishni o'zi bo'lmaydi. Men shunga kuyib ketyapman, domla. Bundan biror narsa chiqarmikin, Oybek? Ish qilib chiqsin-da. Mana biz sirtqi yo'nalishda o'qiyotgan juda ko'plab talabalarning shikoyat xatlarini hammasini olib o'rganib o'qib chiqdik. Bu shikoyat xatlaridagi ba'zi faktlar o'z tasdig'ini topgan. Kimlar oliy ta'lim dargohida noloyiq ish qilib yurgan bo'lsa, jazosini albatta oladi. Bundan keyin hamma o'z o'rnida vijdonan ishlashi shart. Qolaversa,
Arzumagan narsalar bilan yuqoridagilarning boshini qotirishimiz menimcha noto'g'ri. To'g'ri. Yorilgan foyda dami chiqib ketdim ba'zi bir qahramonlarni. O'zlaricha dunyoni ag'dar to'ntar qilib yuboradigandi. Savol bersam maylimi? Sizning asosiy vazifangiz talabalarga ta'lim berish, tarbiya berish. O'tirib ol. Domlalar shunaqangi odam ekan degan fikr qolish kerak emas ularning xayolida. Rahmat. Savol bersam mumkinmi? Oybek. Vaziyatni ko'rib turibsan-ku. O'zingni o'qqa cho'q qurishning nima keragi bor? Qo'y, o'zingni bos. Bu kichkina masala emas-ku. Xo'p. Nega suv bo'yab qo'yishyapti? Hozir mavridi emas. Oybek. O'zingni bos. Shunaqa. Juda qiziq tekshiruv bo'ldimi, ustoz? Nimasi qiziq ekan? Pul olganlar ham, berganlar ham aniq. Lekin bir ikkita bo'sh bo'yon domlalarga hayfsan berildi, xolos. Ha, nimasini aytasan? Og'zimni yopib yurishim uchun sirtqilarga dvigatellar kursi bo'yicha mas'ul qilib qo'yishdi. Dunyoni hamma o'z qarichi bilan o'lchaydi-da, ustoz. Ba'zi bir hamkasblarimning vijdonlari uyg'onar deb o'ylagandim. Afsuski uyg'onmadi. Ustoz xafa bo'lmang-u, boshingizni ko'p qotirmang. Baribir befoyda. Buni qara. Qachonlardir chet eldan katta mablag' evaziga keltirilgan asbob-uskunalar chang bosib yotibdi. Bu asbob-uskunalarni ishlatish kerak, ustoz. Ha, albatta ishlatish kerak. Bu uskunalar yordamida biz bir paytlar mana qara. Mana ko'ryapsanmi? Dehqon fermerlar uchun us fermer degan mashina yaratganmiz. 15 tonnagacha yuk ko'taradi. 16-17 litr o'rniga 7 litr yoqilg'i ishlatiladi xolos. Mana shu asbob uskunalardan unumli foydalanib katta ishlarni amalga oshirishimiz kerak. Albatta amalga oshiramiz ustoz. Ha, mayli. Qani bo'lmasa ishni boshladik. Kimdir eshik ochar. Kimlardir yopar. Kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar, kimdir eshik ochar, kimlardir yopar, kimdir malham bo'lar, kimlardir qopar, kimdir sokin daryo, kimlardir chopar. Kimdir sokin daryo, kimlardir chopar. Buni umr derlar, kunduzli tunli. Buni umr derlar, shodlik qayg'u. Onamga nima qildi? 4 kundan beri
qar so'rab bormagan eshigim qolmadi. Nima, ilm olami bedarvozami? Простите, а что с его личностью? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga. Kimdir oyoq demas, til bilan yurar. Kim bu taday bo'zlaydi? Kimlardir kular. Ona yer shularga hayratlab turar. Ona yer shularga hayratlab turar. Buni umr derlar. Kunduzni Yaxshisi bu haqda tortishib o'tirmaylik. Sen menga tegma, men senga tegmayman, deng. Xada. Nima, men shartlashilgan puldan quruq qolamanmi? Olasan pulingni. Bu gapni Oydinga aytish kerakmi-kin? Yig'lama. Siz hozir birinchi o'rinda o'zingizning sog'lig'ingiz haqida qayg'uring. Qabul qilish, qilmaslik sizni ixtiyoringizda. Vijdonim buyurganini qildi. Uchib kelarmidi? Raqiblarim ko'pi shukr omonlar. Xalqim xizmat tugab, shayman hamonman. Men sendan rozi emasman. Sen kimga aql o'rgatyapsan? Men xomxatali ishchi. Qabul qila olmayman. Tez yordammi? Tushundingmi, bilib qo'y. Tushundim.